Alloh taolo aytadiki, albatta biz sizlarni sinaymiz. Baloga uchratamiz. Sinov bo'ladi. U sinov ho bir vaqtlarda qo'rqinch bo'lishi ham mumkin. Xavf bo'lishi ham mumkin. Ochlik bo'lishi ham mumkin. Mol mulkda nuqsonga uchrash mumkin. Jondan nuqsonga uchrash mumkin. Ana ularni demak hammasi mo'min musulmonni boshiga tushishi bor. Endi deydi Alloh taolo, qachonki boshiga musibat tushganda inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Biz Allohnikimiz, biz yana Allohga qaytamiz deb sabr qilgan bandalarga jannatni va'dasini ber. Ularga Alloh taoloning salovati bo'ladi, rahmati bo'ladi. Ular hidoyat topgan kishilardan bo'ladi.